Assalomu alaykum akalar, hammaga emas, disk pistolimiz aka. Hali ko'pchilik qanaqa yog'och ishlatasizlar deganlarga aka, sasna mana aka, 4,5ga ko'ryapsizlar, baquvvat, 7,5 qalinligi, 4,5, bu yog'i 4,5, bu yog'i 7,5. Ko'ryapsizlar, bu doskani 20lik, bu yog'i 4,5lik. Nechta tashlanishini ham ko'ringlar aka: bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita tashlanadi, bu yoqqa uchtadan. Mana aka, skeleti haligi nozik bo'lib qolmaydimi, sinib ketmaydimi deganlar aka, mana stollarimiz mana shular, hammasi stollar akalar. Xudo xohlasa, заказ bera chiroyli qilib beramiz, bekor qilib. Naryoqda mana bir stollar aka, bu yoqda ham to'rtta bo'lyapti, bu yoqda to'rtta bo'lyapti. Mana aka, ko'rib olinglar qanaqa yog'och ishlanadi aka, tera pera emas, sasna aka, чисто sasna hammasi bular. Xudo xohlasa, tekisligi ham aka, qiysha misha emas akalar, полный hammasi o'ringa qo'yiladi aka bu narsalarni. Xudo xohlasa, kiya, tosh, bilyardga taalluqli nima narsa kerak bo'lsa bor, yaqin o'rtada bo'lsanglar, доставка qilib ham chiqaraveramiz aka hamma narsani. Mana ustamiz kelayotgan.